가자. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 27 dekabr, haftani shanba kuni do'stlar. Beruniy dehqon bozori narx-navolar bilan tanishamiz do'stlar. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Barchangizning kirib kelayotgan yangi yil bayramingiz bilan tabriklayman do'stlar. Elçilerden başımız hazır. Так, buni 400 ming so'm ekan. 210. Bular 180 400 ming so'm ekan. Shuni o'tish kerak ekanda. Bular 1,5 metr 230. U mana belantacha 270 ming so'm. Baholar yozilib turibdi mana bu yoqda. Mana kichkina narsalar 130 ming so'm, 120lik. Bunalar 100 ming so'm ekan. Ana 330. Bunalar 230 ming so'm, 1,5 metrlik. Mana 270 ming so'm ana shu. Bergisi arg'in yozmagan ekan bahosini. Buni 380. Mana bezaklar qanchadan ekan? Bezaklar 8 mingdan boshlandi bezaklar. 8 mingdan. Bunalar qancha bunau? Archaga sotallar. 50 ming so'm komplekt. Ava, komplekt. Do'kondan reklama qilib ketdim. Mana shapkalar ne? 25 ming, 20 ming, 10 mingdan boshlandi deb ketdi. Eng arzon 10 da ular. Ha. Do'kondan reklama etaver kiribga. Yaxshi, mana qorbobo necha so'm? Har baba 1,5 million. Orqada kichiklari bor, 700liklari. Mana 700 ha? Uyga qo'yib qo'yib. Mana 1 million 700 ekan qarqiz. 1,5 million. Ha, buni 1,5, mana 1 million 700 qaytilami undan? Yana nimalar bor yangi yilga ichkarida? Yangi yilga pozudalarimiz bor, pozudalarimiz aksiyaga turibdi. Undan shunda pozuda sotib olsa, bir bagima qo'shib beramiz. Ha, mana archani Archa 400 ming so'mdan bular. 400 ming so'mdan. Telefon nomerini ham aytib ket. Undan ham qaytib beramiz. Tak, bu yoqda turli narsalar bor. Telefon nomerini ham ayt. 95 dan 779 50 55. 779 50 55. Ha, 95. Ana kelaverasizlar bemalol. Bananlar necha so'm ekan? 18. Yangi yil elda odam ko'p bozorda. Tortlar qanchadan ekan? Tutmaloqlar qatarina qanchadan? Kichkinalari 80 ming so'm. 80 ming. Mana ustundagi ne manalar? Yuqoridagilar 4 ming, to'malog'i 140 ming so'm. Manalar 140 mingdan qaytilami? Bo'lish bahasi o'zi. Bo'lish bahasi. Manalarning kilosi necha so'm? Danasi. Danaga 20 ming. Danaga 20 ming so'mdan. Kichkina xidlari 16 ming. Kichkinalari 16 dan. Nonlar qancha bo'latir? Patir. Patirlar 8 ming so'm, 10 ming so'm. Bat mana neni? Buxonkini? Maylilar 3,5 3 10 ming. Ha, non Nonlar 10 ming, 6 ming. Yaxshi, sog' bo'ling. Bu yoqda da archa mana 150 ming so'm. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'latir ekan go'shtlar? Ava. 30 ana do'mboqni? 35 ming so'm. Bovurlarni tovuqni? 15 ming so'm. Shashdan 37 ming so'm. Shashliklar 37 ming so'm. Mana undiqnikimi bu? Undiqlar 50 ming so'm kilosi. Undiqlar 50. Yaxshi. KFCning kilosi necha so'm ekan? KFCniki. 5 000 so'm, свежий, hozir keldi sig'alar. Ha. Kelaveradilar shu yerga. Maymoqlarimiz bor, kolbasalarimiz bor. Go'shtimiz, qorni холодец, tuya холодец. Ertamiz sirasi. Necha so'mdan холодец lar? 55 000, 60 000, 150 000 so'mdan xolos. Yaxshi, sog' bo'ling. Almalar qanchadan bo'lar ekan? 15, 15, 13, Bunalar 13. Bularni 15 bu. Bananning kilosini aytib. Bana 27 lira. Ananasani 20 000, 25 000. 20 25. Pomidorni Pomidor 25. 25. Odam degan g'irch barcha bozordan. Necha so'mdan bo'lyapti gashirlarimiz? Gashir 3000, turibni? Turib 4. Qora kartochkalarni? Karam? Rediska da bor ekan bu. Necha so'm ekan rediska? Eski 3 bovi 10 000. 3 bovi 10 000. Болгарский ne? Bolgarskiy 45. 45 dan. Yuzumlar? Yuzum 15. Yuzum 15. Xurmolar? Xurmolar 10 000 so'm, yashikka 9 beramiz. Bananlar ne? Banan 15 000 so'm. Limon? Bir chetdan o'zingiz aytib bering. Limonlar 40 000 so'mdan, anar 12 000, 15 sotilib turganlar 12 beramiz. Olmalar 12 000, 8 000, Ananas ne? ananas 30, 25. Yuzumlar ne? Yuzum 12, yashikka 10 beramiz. Besh barmoq olmalar 10 000dan. So'm ekan, necha so'm ekan? Olmalar 10 000 so'mdan. Yashikasi 9000 so'm. Husayn yuzumlar bor. Ko'p Bananlar ne bolalar buna? 15 000 so'mdan. Banan 15 mi? Husayn yuzumlar 15 000 so'mdan. Bananlar 20 000 so'm. Ananas ne? Ananas 30 000 so'mdan. Xurmolar 8000 yashikka, kilog'i 10 000 so'm. Yuzum? Yuzum 15 000dan ko'p bolalar Husayn yuzum. Gashirlar ne? Yashillar 2000 so'm. Yashillarning kilosi 2000. Mana nelar ham siznikimi? Aa, xurmolar Yashiklar? 8000 yashikka, kilog'i 10 000. 17da yashik. Sizda qancha? Pomidor badranglar qancha? Pomidor 25 000. Pomidor 25, badrangni? Ma укроп петрушка lar ne? 5 000dan bo'ldi. 5 000. Qora kartochka? 6000. 6000, 5000. Bugungi qisqa bo'ldi do'stlar. Videoni yakunlaymiz. Dollardan, rubldan kursini описание ga qo'yaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.